ular bizning maktabning yangilik yaratuvchi 8-sinf sinflarining sho'x o'quvchilari, bo'lajak fiziklar, yosh izlanuvchilar. Bu Murod juda ham topqir. Bu esa Sunnat chaqqon yigit. Bu yigit Elzod. U juda ham jiddiy. U aniq fanlarni juda ham yaxshi ko'radi. Hozir u fizika kabinetida tayyorgarlik ustida. Ular tanaffusni intiqib kutishadi. Bu yigitlar boshqa-boshqa sinfda o'qisa ham bir-biri bilan juda ham inoq bo'l. Ular har tarafda bir-birini lol qoldirish uchun topgan yangiliklar ustida bahslashishni juda ham yaxshi ko'radi. Qaysi joyda bo'lishmasin, bahslashish uchun mavzu topa oladi. Bolalar, давайте споримся. Mana butulkada suvni, mana birinchi ishqasini to'kamaysizlar. To'kam, ya to'kamam. To'kamaysizlar. Когда вода начинает выливаться, внутри бутылки возникает зона разрежения. Воздушные пузырьки постепенно создают здесь необходимое давление, и вода спокойно выливается наружу. Он создал это давление мгновенно. Этим ускорил процесс и выиграл пари.